Alaykum obunachilar, sizlar bilan JK 777 mana obunachilar. Obunachilar, Skyblock ikkinchi qism. Bo'lmasam videoga. Omadni sizlarga bitta narsani ko'rsataman. Qarang. Nima bu temir omadlar? Nima bu artir? Qarang omadlar. Qarang. Sizlar qarang, o'tgan videoda omadlar temir turganni. Endi qaranglar. Temir degan aytib qo'yibdi. Qani metal hali? Baklar. Biz oddiy omadlar, chunki bu arti menga unaqasini o'tkazib bergan. Ikkinchi arti qurgan narsalarga unaqa omadlar, men artini qiynayman shunaqa omadlar, meni Skyblockda yashasam, meni shuncha qiynagani uchun uni men qiynayman omadlar. Yozinglar kommentga omadlar, uni qiynaymi? Artini qiynaymi yo qiynamaymi? Omadlar, birinchi o'rin. Omadlar, biz hozir nima qilamiz? Temir tushiramiz. Keyin esa qonun qo'yamiz, quramiz. O'zim qani. Keyin oldim. Ketdim, mayda kattaroq qo'yib. Mana shu ikkita qo'ysam bo'ladi, bu kattaroq. Qo'y, yo'q. Soatimizdan asta-asta. To'xtamasa hozir to'xtanglar. 5 minut. Meni mat. Hamma yoq tiqilmiş. Men nima yesam? Ha, matiga, matiga. Yo'q, matiga kerak. Mashq olib chiqamiz omadlar. Endi menda suv ya, mana kerak suv bor ekan. To'xta, mana shu. Biz suv qo'y. Menga blok qo'yib chiqak. Onachilarni kattalashtiraman bir polizni. Oldin pastga qo'yib olaylik-da. Onachilar, polizlarim ezilib ketyapti-yu. Bo'ldi. Endi yoqib urug' bormikan menda? Obo. Urug' yo'q ekan, bo'lmasam ketib temir olib kelaman. Temir, temir jonlarim, temir jonlarim. Sizlar meni kutyapsizmi? Hop, mana assa. To'xtanglar, onachi, birinchi kunni o'tkazib olaylik. Uyqum kelib ketyapti. So'ngrasa aytgacha meni qornim och ekan, nima aytmadilar o'rmutlar. To'xtanglar, sizlar gapirolmaysizlar-ku aytguncha. Deya nima? Ayniyaptimikanlar, bunachi? Onachilar, kim qaytlik kommentariyaga yozib qo'ysa onachilar, men mana Toshkentlikman. Lekin onachilar manlab gapirishning yarashmaydi, o'shancha onachilar o'zi onachilar men Toshkentlikman, Toshkentlikman bilaman. Manlab gapiradi ayamlar, oyimlar. Lekin men Toshkentcha gapirgim kelmaydi onachilar. Deb hazillashaman. Rost degan onachilar, bir xilga kommentariyaga onachilar mana deb aytyaptilar, hamma yarashmaydi ekan sizga men deyish, man deyish. Sizlarga panga qarab o'tirman, shu uchun man deyman. Bugun nom boshlam man deyman. Hazillashaman onachilar. Men viloyatdanman. Hazil onachilar, qo'rqoqlik bor. To'xtamlar, hozir qani viloyatga kiradi. Ya'ni kalama eshitib o'xshab. Quyosh o'lyapti, onachilar, quyosh. Men nima qilaman? Men onachilar birinchi kun o'tdi, aytgan esimda ham yo'q. Temir olib kelishim kerak endi. Aytyapman onachilar, quyosh o'lyapti onachilar. Kimda Toshkentda qanaqa onachilar, Samarqandda qanaqa? Hamma joyda qanaqa onachilar aytinglar. Bizda Qo'qonda vashim issiq, juda issiq bo'lyapti onachilar. Basseynga borayotgan havo bo'lyapti. Kim basseynga boryapti onachilar? Hop. Men o'zi basseynga boryapman. Sal kamroq onachilar. Yo, temirlarim. Mana ustidan yonamiz. Onacha, olmos sizlarga ko'rsataymi? Olmos ko'rsataman, qarang. Olmos qaranglar. По-моему, suvga qilib ketibdi. Voy, hammasi so'kilib ketyapti. O'zimga aslahalar yasayman. Birinchi kun o'tdi, ikkinchi kun o'tdi, o'tiga bir kun qoldi, ketdik. Olmos ko'rsatyapsizlar, Artel loy blok qo'yib qo'yibdi, tushib ketmaslik uchun. Ta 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 dam. Ana. Biz endi temirlarni pishirib olamiz. Bizda oltita ko'mir. Нормальный. Boshi birinchi temir tayyor. Biz birinchi temirga nima yasaymiz? Albatta, biz daraxt topib olaylik oldin. Qo'yjon, qayerdan kelding? Ol mana, ol. Senga onacha arti ikkita daraxt qo'yib qo'ydim o'tgan videoda o'sibdi. Oh. Obunachilar, 50 100 ta obunachiga yaqin qoldik, obunachilar. Nechta obunachi bo'lganini o'zlaring bilasizlar, obunachilar. 40 ta obunachim bor. Obunachilar, yana 60 ta obunachiga berish sizlarda, obunachilar. 40 ta obunachi, 10 obunachilar obunachiga tushmaydi degandan, lekin daraxt yo'q. Sekin olov, sekin olov deb, obunachilar. Obunachilar, sizlarga bitta anaqa aytaman, qaranglar, obunachilar. Meni 35% odam obuna bilan ko'radi. 72% odam obunasiz ko'radi. Qanday, obunachilar? Shunchalik obunasiz ko'rsalar, bu bo'lmaydi, obunachilar, chunki obunani ko'paytirishlaringni maslahat qilaman, obunachilar. Yo'q, buni o'zyapti, yo'q, yo'qolyapti, yo'q, ko'zimga shunaqa ko'rinadi. Bilmadim. Tezroq qilib olsam bo'ldi. Bular uncha ko'paymaydi, tugamaydi. Hop, darakamiz, darakamiz. Uni o'stiramiz. Yo. Ana, voy, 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 10 ta temir. Нормальный. So'qqada qolib ketaman, ana so'qqada. Bitta ekan. Olma, olmajon, olmam meni, olmam. Nyam nyam e. Mani daraxt yubordim. Yo'q, olmasin. Daraxt. Ha, men o'zimga birinchi marta temirni olamiz va ustosh olamiz. Ketdik, olmosga, ketdik, ketdik, ketdik. Yo, oldin mana shuni olaydi. Arti yonatilar noto'g'ri qo'ygan, bilasizlarmi? Arti qiyshiq deb yozinglar. Arti bugundan boshlab qiyshiq. Nima arti yo'q, obunachilar, chunki arti gapir hech zerikib ketibdi video olishdan, obunachilar. Lekin obunachilar, arti ham kanal ochmoqchi. Obuna bosib ketasizlar, obunachilar. Artini obunachilar unaqa ochgandan keyin, obunachilar, kanal ochgandan keyin, obunachilar, artini shundoq yuzini ko'rsatamiz, obunachilar, artini yuzini ko'rib hayratda qo'ylar. Obunachilar, men o'zim yuzimni ko'rsataymi, yo artinikimni kommentga yozib ketasizlar. Lak boslaymi, obunachilar? Qani, obunachilar, sizlarga shart lak bossalaring, shuni sindiraman. Lak bossalaring, sindiraman. Qani, 3 ga sindiraman. 1, 2, 3. Bosdingizmi? Bosdingiz, a? Mana qoling, men sindiraman. Oy, meni olmossalarim, obunachilar, bilasizlarmi, men bundan olmos. Oh, olmos yo'q, to'p. Sindirmasdan. Oh, to'xta, ustiga chiqib sindiray mana shularni. Hamma olmos olib ketadi. Menga farqi yo'q. Bo'lmaydi bo'lmasa. Ya'ni. Men nima demoqchi, qaysi turganini o'zim ham bilganim yo'q. Olmos o'zi nechta bo'lib qoldi? To'xta, men qo'yda. Uni olamiz. Uni tagida loy bormikan? To'xta. Loy bor. Nima bo'lmaydi? To'xta, to'xta, to'xta. Voy, oy, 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 uni qo'rqib ketdim. Endi ehtiyot bo'lib olish kerak. O, yaxshi. 19 ta olmos, 20 ta olmos va 21 ta olmos. Omonatlar, kechagi o'yinni ko'rdilaringmi? Argentina va Ispaniya o'yinini, omonatlar. Ispaniya 1-0 hisobiga Argentinani yutdi. Shuning hisobiga, omonatlar, men kim Ispaniyadan chiqdi, kim Argentinadan chiqdi? Men Ispaniyadan chiqdim, omonatlar. Chunki Ispaniya kuchini hamma biladi. O'zim ham bilardim. Ispaniyadan zo'r. Lekin, omonatlar, men Barsa emasman, men Realman. Real deganlar, omonatlar, Real deganlar obuna bosadi, Barsa deganlar like bosadi. Braziliya deganlar komment yozadi. Omonatlar, biz birinchi o'rinda. Kirka. Volta. U. U. Bitta olmosim qoldi. Ye! Ye, tentak. Ye, omonatlar. Men hozir qani to'g'ri, ustim yo'q. Ustim bor. Shlemim yo'q-ku. Nima aytmasdan. Rahtimga bo'ldimi? Ha, нормально. Men nima, mana, men kattalashtirib omonatlar. Zerikib ketdim kattalashtirmasa. Qachon ketishdi, qachon tugataman videoni. Hop, menda nechta blok bor? Unda. Uyga. Hozir kattalashtiraylik. Nechta 40 ta нормально. Sindirmayaplarmi? Hozir kattalashtiramiz, omonatlar. Ular tursin. Hop, нормально. Hop, unga bordik. Unga bordik. Toshga bormabmiz, omonatlar. Tosh nima kerak? Arti o'zi. Uy, omonatchilar. Ay, voy. Ay, omonatchilar. Ay. Voy. Voy, omonatchilar. Nima deyishgan iloji. Eh. Nima qilamiz, omonatchilar, endi? Voy, omonatchilar. Shuni ham bo'larmidi? Siz shuncha mehnat, omonatchilar. Artingni shunaqa qiynayman, omonatchilar. Alamimni artingda olaman, omonatchilar. Menga farqi yo'q, omonatchilar. Kommentga yozinglar, portlatib tashlanglar kommentda. Artingni qiyna, Artingni qiynadi. Yozsanglar, omonatchilar, men Artingni shunaqangi qiynayman, omonatchilar. Shunaqa qiynayman. YouTube'ga qo'yaveraman. Arting meni qiynadimi, men Artingni qiynayman. Ko'ramiz, Arting, ara. Shuncha kichkina joyda berib qo'yib men. Ne? Tor joyda, omonatchilar, tushgach, omonatchilar, sizlar ham bo'lganlaringda tushib ketardilaring. Abo, kecham tushyapti. Ketibdi, yaxshi tugataman. Omonatchilar, tugatishim bilan o'laman. Tamam, tugatak. Qochoq. Voh, ana, omonatchilar, uxladik. Va, omonatchilar, video o'z nihoyasiga yetdi, omonatchilar. Skyblockda ham yashab qoldik. Men sizlar bilan Jeko bo'ldim. Xayr.